So'nggi yillarda Qirg'iziston dorilfununlarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar ko'paymoqda. Ularning asosiy qismini Farg'ona vodiysining viloyatlaridan kelgan yoshlar tashkil etadi. O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida o'qish uchun imtihon topshirib, ballari yetmagan yoshlar nisbatan imtihon ballari ozroq bo'lgan Qirg'izistonning janubidagi universitetlarda o'qishga keladi. Shuningdek, bu yerdagi oliy o'quv yurtlarida o'qish uchun to'lanadigan mablag' O'zbekistonga nisbatan kamligi sabab ham bilim maskanlari bo'lg'usi talabalarni o'z bag'riga chorlaydi. Ana shunday yoshlardan biri Andijonning Xo'jaobod tumanidan bo'lgan Hasanboy Abdumajitov O'shdagi Qirg'iz-O'zbek universitetining iqtisod fakultetida birinchi bosqich talabasi. O'zbekistonda universitetlar kammi bilmadim. Nima abituriyentlar ko'p, juda ham yuqori. Bitta o'ringa masalan 15-20 tadan to'g'ri kelib ketadi. Universitetlar ko'paytirish kerakmi, bilmadim. Men 3 yil tashlab ko'rdim. O'zbekistonda 3 yil o'qishga tashlab ko'rib, ballarim yetmadi. Deydi suhbatdoshim. U O'zbekistondagi universitetga kira olmagandan keyin Rossiya va xorijda o'qish imkoniyatlarini so'rab surishtirgan va Qirg'izistonning O'sh shahri yaqin bo'lganligi uchun shu yerdagi oliy o'quv yurtida tahsil olishni tanlagan. Ma'lumotlarga ko'ra, bu yili Qirg'iziston oliy o'quv yurtlarida o'qiyotgan o'zbekistonlik talabalar soni 7-8 ming nafarni tashkil etadi. Ularning aksari birinchi bosqichni tamomlagandan so'ng o'qishlarini O'zbekiston universitetlariga ko'chirishni rejalashtirgan. Hozirda O'shdagi Qirg'iz-O'zbek universitetida bilim olayotgan Kamola Hakimova ham bir yildan so'ng o'qishni Toshkentga ko'chirmoqchi. Birinchi kursni bitirgandan keyin O'zbekiston Toshkent davlat yuridik universitetiga pervod qilaman va o'qiyman. Deya umid qiladi Namanganning Kasonsoy tumanidan kelgan Kamola Hakimova. O'zbekistonlik talabalarni mahalliy yoshlar bilan tanishib, ular bilan fikr almashuvi va madaniy hordiq chiqarishlari uchun universitetlarda tadbirlar o'tkazilib turiladi. Bu yil Qirg'iz-O'zbek universitetida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar orasida yurtdoshlar jamoasi tashkil etilib, har bir fakultetda vakillar tayinlangan. Ular talabalarni qiynayotgan masala va muammolarni hal etishga yordam beradi. Ushbu universitet qoshidagi xalqaro aloqalar departamenti yetakchi mutaxassisi Rustambek Salimov o'zbekistonlik talabalar uchun barcha huquqiy maslahat va ko'mak ko'rsatilishini aytadi. Ular chet el fuqaro bo'lgani sababli Qirg'izistonda yurish uchun registratsiya masalasi bor, vaqtinchalik uchotga qo'yish masalasi bor, ularni viza bilan ta'minlash masalasi bor. Shularga universitet polniy ko'mak ko'rsatadi. Qo'ldan kelishi maksimal harakat qilyapmiz, chunki ular bizning mehmonlarimiz. Biz ularni xafa qilishga biz haqqimiz yo'q va ularni albatta biz tarafini olish bizni bo'ynimizda turgan farz deb bilamiz. Qirg'iz-O'zbek universitetiga bu yil O'zbekistondan 4225 nafar talaba o'qishga qabul qilingan. Ulardan 1836-tasi kunduzgi bo'limda, 2389-tasi esa sirtdan ta'lim olishmoqda. O'tgan yil o'qishga qabul qilingan talabalar soni 534-dan tashkil etgan. 2017 yil esa 58 nafar talaba bo'lgan. Mazkur oliygoh 1994 yilda Qirg'iziston hamda O'zbekiston hukumatlari o'rtasidagi kelishuv asosida tashkil qilingan va oliygoh diplomi O'zbekistonda ham tan olinish to'g'risida hukumatlararo shartnoma imzolangan. Oliy o'quv yurtlarini tamomlagan o'zbekistonlik talabalar diplomini o'z yurtida nostrifikatsiyadan o'tkazadi. Qirg'iziston oliygohlarida o'qiyotgan o'zbekistonlik talabalar uchun 1 yillik o'quv haqqi o'rtacha 500 dollarni tashkil etadi. Talabalarning aytishicha, O'zbekiston universitetlarida o'quv haqqi esa 1000 dollardan ortiq. Ma'lumotlarga ko'ra, 2016 yil iyun voqealariga qadar Qirg'iz-O'zbek universitetida 8 ming nafar o'zbekistonlik talaba bilim olgan. Qirg'izistonda sodir bo'lgan qonli voqealardan keyin O'zbekiston o'zining Qirg'iziston bilan chegaralarini yopgani sababli o'zbekistonlik talabalar o'qishga kelmay qo'ygan. 2016 yilning sentyabrida O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov vafot etganidan so'ng iqtidorga kelgan Shavkat Mirziyoyev qo'shni davlatlar, jumladan Qirg'iziston bilan aloqalarni yaxshilash ortidan chegaralar ham ochilgan. Shohruh Soipov, BBC O'sh.